Portugaliyada Ronaldo bordi, uni to'xtatadi Abduqodir deb biza videoni boshlaymiz. Do'stlar, Nightga o'xshagan o'yin o'ynayotganmiz. Yeymiz buni. Videoni to'xtatib tur. Voy! Portugaliyada Ronaldo bordi, uni to'xtatadi Abduqodir deb biza videoni boshlaymiz. Do'stlar, Nightga o'xshagan o'yin o'ynayotganmiz. Akam ham borlar bu o'yinda. Eng qizig'i. I qayerga ketdi? Qaqqadir chaqiryapti do'stlar. Boramiz, bilamiz nima qilish kerak. Aytgancha do'stlar, biza aborigenlar sig'inadigan qanaqadir qutilari bor. O'shalarni o'g'irlab mantilarga qo'yishimiz kerak. O'shanda tugatgan bo'lamiz. Aka, do'stlar, obunachilar bilan salomlashib qo'ymaysizmi? Hammaga. Taxtalarni yig'ing. To'xtadi. Mana bunaqa eshitsa ham bo'lar ekan do'stlar. I, qolib ketdim. Portugaliyada to'xtatadi Abduqodir. Yaxshi. Urushamiz. Jang qilamiz. Aytgancha bunda 8 oy ham keladi. Langar topdik. Langar. Ya'ni yeymiz. Qorin och bizda. Qo'zi qorin, qo'zi qorin. Oling. O'rnim o'tib ketdi, ovqat topish kerak. Mana shu ovqatlarni yeb bo'lmaymiz-ku, to'g'rimi aka? Orol